Yo'lda harakatlanayotgan har inson albatta o'z hayot xavfsizligi uchun yo'l harakat qoidalariga amal qilishlari shart va lozimdir. Buni yaxshi anglaganlar qonun qoidalariga so'zsiz amal qiladi. Biroq oramizda vaqtni tejayman, manzilimga tezroq yetib olay degan insonlar avtomashinasining tezligini oshirish natijasida, shuningdek e'tiborsizligi oqibatida o'zining va o'zgalarning hayoti xavfsizligiga tahdid solib qo'yishi hech gap emas. Shu orada aytish joizki, transport vositasi haydovchisi o'z avtomashinasida ko'chaga otlanar ekan albatta yo'l harakat qoidalariga amal qilishi lozim. Biroq oramizda bunga amal qilmaydiganlar ham uchrab turibdi. E'tiboringizni statistik ma'lumotlarga qaratsak, joriy yilning 8 oy davomida jami 278 ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lib, ularda 94 nafar fuqaro halok bo'lgan va 221 nafar fuqaro jarohatlangan. Ko'chada harakatlanar ekansiz, xoh piyoda bo'ling yoki transport boshqaruvchisi sifatida harakat ishtirokchisiga aylanasiz. Bunda albatta yo'l harakat qoidalariga amal qilishingiz lozim. Biroq oramizda shunday haydovchilar borki, ular bunga amal qilishmaydi. Jumladan, 2021-yilning 6-sentyabr kuni soat 19:55 atrofida Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan TOR-R 38 Jizzax Uchtepa avtomobil yo'lining 15-kilometrida Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani Yangobod mahalla fuqarolar yig'ini Paxtakor ko'chasida yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan davlat raqami 25885QAA bo'lgan Damas rusumli avtomashinasini Jizzax Uchtepa yo'nalishida boshqarib borayotib, yo'lning belgilanmagan joyidan kesib o'tayotgan piyodani urib yubormaslik uchun qarama-qarshi yo'nalishga chiqib ketishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada davlat raqami belgisi 25A198YA bo'lgan Nexia rusumli avtotransport avtomashinasi haydovchisi bosh miya ochiq jarohati tashxisi bilan tuman tez yordam bo'limiga yotqizilgan. Eng achinarlisi yo'l transport hodisalarida aksariyat bolalar jabr ko'rmoqda va ko'p holatlarda voyaga yetmagan yoshlar hayotdan bevaqt ko'z yumyapti. Buning sababi nimada? Ko'rib turganingizdek, ayrim haydovchilar va ko'pgina piyodalarning ham yo'l belgilariga bo'ysunmasligi aynan shu holatlarning ko'payib borayotganiga sabab bo'lishi muqarrar. Joriy yilning 7-sentyabr kuni soat 17:10 atrofida Paxtakor tumani Samarqand qishloq fuqarolar yig'ini Globod ko'chasida 1982-yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan Katok rusumli davlat raqam belgisi 25AA963 bo'lgan traktorni boshqarib orqa tomonga harakatlanayotgan vaqtda shu ko'chada velosipedini boshqarib o'ynab yurgan 2015-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan fuqaroni bosib ketib, yo'l ulov hodisasi sodir qilgan. Natijada piyoda olgan jarohatlari bilan voqea joyida vafot etgan. Qo'yilgan kuzatuvchilarning yo'qligi oqibatda. Chunki bu aholi yashaydigan punktda unaqa og'ir texnika ishlatgan holatda shak shubhasi oldida yoki bitta yoki ikkita kuzatuvchi bo'lish kerak. Bu shart. Mumkin emas, bu texnikaning bitta o'zi bitta haydovchi bilan bunday aholi gavjum joylarda harakatda bo'lish. Ya sal beriroqda bo'lgan, boya suv sepib katoga yopishmaslik uchun suv sepmanglar deb turib aytishga borgan vaqti. Ha, demak, shu mashinaga ishlagan joydan ketgan bo'lganda, to'g'rimi? Yo'q, unaqa uzoqqa ketmagan, yaqin joyda bo'lgan. Xo'p, yaqin joyda bo'lsa nima uchun bolani ushlab qo'ymagan bo'lmasa? Uy ko'chada borayotgan vaqti hech kim bo'lmaganda, boya keyinroq chiqib qolgan uyidan. Shu ko'chaning oxirrog'ida bo'lgan uy, bolachani bog'chadan qaytgan bo'lganmi, shunaqa bo'lgan. Boshqa ko'chada shag'al to'p ketganimizda ota-onalar ogohlantirish bergandikda, shu bolalar chiqib ketayotgani. Shu ota-onalar bo'lmaydi-da u paytda. Boyoki katta texnika borib ishlagan vaqti qiziqib shu tomosha qilishga chiqadi. O'sha vaqtda pastanni o'zimiz yonida bolalarni qaytarib, ota-onalarga qaytaringlar deb yurganmiz. Mazkur holat yuzasidan Paxtakor tumani ichki ishlar bo'limi, tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Yo'l va manzillar yosh tanlamaydi. Qoidalar ham. Haydovchilik guvohnomasini qachon olganingizni ahamiyati yo'q. Eng muhimi diqqatli bo'lish. 2021-yil 9-sentyabr kuni soat 18:50 atrofida Sharof Rashidov tumani hududidan o'tgan M39 Toshkent-Termiz avtomobil yo'lining 970-kilometrida Samarqand viloyati Urgut tumani Xo'jaabdol qishlog'ida yashovchi fuqaro boshqaruvida bo'lgan Lacetti rusumli avtomashinasini Toshkent-Samarqand yo'nalishida boshqarib kelayotib, avtomashinaning orqa chap tomon shinasini havo qo'yib yuborishi oqibatida yo'lning o'ng tomon
tomon markazga chiqib ketib ag'darilishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Arqa bolan dam qo'yardi diskatka shey. Shundan keyin boshqaruv yo'q qoldi. Shundan keyin boshqaruv yo'q qoldi. Arqa mashinangizda orqa g'ildiraklarida texnik nosozlik ko'rinyapti-da. O'sha protektor shinalarda yurishni boshda bitta bo'lgan ko'rinyapti. Ochiq holda ko'rinibdi. Shunda xabaringiz bormi? Nega bunday avtomashina boshqarib chiqdingiz? Toshkent shahridan Samarqand viloyatigacha 300 km'dan ziyodroq masofa yurasiz. Nega bunday avtomashinalarda yo'q ichida? Zapaskasini qo'yindi, dami chiqib ketgan edi bunisini. Bizning balonni zapaskasini qo'ydi. Natijada avtomashina salonida yo'lovchi bo'lib ketayotgan Samarqand viloyati Urgut tumanida yashovchi 1979-yilda tug'ilgan fuqaro bosh miya yopiq sinishi, hamkor jarohati va uning hamrohi 1978-yilda tug'ilgan fuqaro bosh miya lat yeyishi, hamkor sinish jarohatlari bilan Respublika shoshilinch tez ilmiy yordam markazi Jizzax filialining jonlantirish bo'limiga olib kelingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Sharof Rashidov tuman ichki ishlar bo'limining tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Yil 11-sentyabr kuni taxminan soat 9:40larda Zarbdor tumanidan o'tuvchi Tor R285 avtomobil yo'lining 18-kilometrida Jizzax viloyati Zarbdor tumani Adirobod qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro Nexia 2 rusumli avtomashinasini boshqarib ketayotib qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan Zomin tumani Navoiy qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi boshqaruvda bo'lgan Nexia rusumli avtomashina yo'liga chiqib ketib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Nexia rusumli avtomashina haydovchisi olgan tan jarohati natijasida ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan tuman tibbiyot birlashmasida vafot etgan va ushbu avtomashinada bo'lgan yo'lovchilar 2009-yilda tug'ilgan 6-sinf hamda 2008-yilda tug'ilgan 7-sinf o'quvchilari jarohat olib tuman tez tibbiy yordam bo'limiga joylashtirilgan. Yoqilg'i turi siqilgan tabiiy gazga moslashtirilgan transport vositalariga gaz quyish shoxobchalarida 180 atmosfera bosimdan ortiq gaz to'ldirish yoxud gaz balonlarining texnik holatiga e'tibor qaratmaslik ko'p hollarda baxtsiz hodisalarga sabab bo'lmoqda. Joriy yilning 8-sentyabr kuni soat taxminan 6:00 atrofida Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani Qorayantog' mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan avtomobillarga gaz to'ldirish va quyish shoxobchasidan haydovchi Sultonov tegishli hujjatlari bilan boshqaruvda bo'lgan Qashqadaryo viloyati Qarshi shahri Beshkent yo'lida joylashgan Qashqadaryo ikkilamchi qora metal filialiga tegishli gaz 33-0202 GBA SPG rusumli yuk bortli 70-683 KAA davlat raqami belgili avtomashinasiga gaz to'ldirib, A376 avtomobil yo'lining 292-kilometrida Jizzax Bekobod yo'nalishi bo'yicha harakatlanib ketayotgan vaqtida ushbu avtomashinaga o'rnatilgan 2019-yilda ishlab chiqarilgan 100 hajmli 002314 raqamli SPG gaz balonida portlash sodir bo'lgan. Natijada haydovchi boshqaruvni yo'qotish oqibatida avtomashina yo'lning chap tomonida o'rnatilgan beton to'siqqa urilgan. Ushbu baxtsiz hodisa sababli haydovchi tan jarohati olib shifoxonaga yotqizilgan. Sizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015-yil 11-noyabr kunidagi 326 sonli qarori bilan tasdiqlangan reglament asosida yoqilg'i turi siqilgan tabiiy gazga moslashtirilgan transport vositalariga gaz quyish shoxobchalarida 180 atmosfera bosimidan ortiq gaz to'ldirish taqiqlangan. Agarda ushbu talablar buzilganda yuqoridagi kabi ko'ngilsiz va baxtsiz hodisalar kelib chiqishi sababchi bo'ladi. Yuqoridagilarni e'tiborga olgan holda barcha haydovchilardan gaz to'ldirish shoxobchalarida belgilangan me'yordan ortiqcha gaz to'ldirmasliklarini va eng asosiysi doimo transport vositalarining texnik holatiga alohida e'tibor qaratishlari lozimligini eslatib o'tamiz. Qonun qoidalarini bilmaslik yoki ularni unutib qo'yish esa jazodan ozod qilinishiga asos bo'lmaydi. Chunki qonun barcha uchun barobar, unga har kim albatta rioya qilishi shart. Jizzax shahrida sodir bo'lgan ushbu yo'l transport hodisasi ham ana shunday e'tiborsizlik sabab sodir bo'ldi.
Shu o'rinda Jizzax viloyat ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi haydovchilarni yo'lda harakatlanayotgan vaqtlarda doimo yo'l harakat qoidalariga amal qilishliklarini, harakat davomida uyali aloqa vositalaridan foydalanmaslik hamda belgilangan tezlik me'yorlariga amal qilishlarini talab etadi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, unutmang, sizni uyda yaqinlaringiz kutmoqda. Zero yo'l qoidasi umr foydasi.